bilsam Sardorbek qo'zini haqiqiy nakachinisi, yelkasi kengi bo'lar ekan. Endi farqladik. Ana shu yelkasi kenglaridan suyagi yo'g'onidan toza Bishkek qo'zlaridan yo'qmi deganlar uchun. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Sardor blogger kanali obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar. Qo'yish qo'zlari, chorva qo'zlari mana shunday nakachinni qo'chqorish qo'zlari, yemga tayyor qo'chqorish qo'zlari. Akalar, hali naql bor-u? Aytadi-yu. 10 ta bog'mi? Bitta bog' zo'ridan bog' deydi. Inshaalloh akalar, unaqa darajada vahima emas. Lekin qo'zi boqqaningizga qilgan rasxotingizga arziydigan haqiqiy vaj. Xo'p, bugun biz videolarimizni Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, Saroy qishlog'i, Yo'lbo'y mahallasi, Shovondan Sherzodjon akamiz qo'yib bermalarda aka. Assalomu alaykum. Charchamang, kayfiyatlar? Rahmat, xudoga shukr, yaxshi. Bugunga nechta aka? Bugunga ozgina, sozgina 40 dona qo'zimiz bor. 40 dona? O'ylab o'tirmang. 40 dona. Sardorbek, hammasi Osh, bu qorasi bor buni hozir. Nechtasi bu qorasi? 16 dona qora, beyda 24 ta. 24 ta sarig'i bor. Sarig'i. Lekin aytib qo'yaylik, qora sarig'ni qo'shmaslik uchun kimgadir qora yoqsa, kimgadir sariq yoqsa, narxi bir xil shularni birdek o'zi ular ham. Birdek o'zi. Biroz qora sarig'ni ajratib qo'ydik xolos. Inshaalloh aka, aytib ketaylik-da. To'ppa-to'g'ri, nazar. Qo'shmasa ham birdek turib bir xil, mana shu bilan. Birdek. Lekin qo'zini akalar dumbasi ham yomon kelgan qo'zi ekan. Pachka qo'zi deydi-ya. Ana shunisini yoradigan qo'zi. Inshaalloh, hali suyagi yo'g'on ekan, takada. Suyagi yo'g'on ekan. Suyagi haqiqiy yo'g'on ekan. Xo'p, beyda deyman 24 ta. Qachon yetib keldi? Ular kechagini ertalab kelgan. Kechagini ertalab. Lichenalarni qildirgizib qo'ydim, videosi bor. Lichenasi bo'g'i. Ichki shamollashiga, qurtlariga qarshi shu anaqasini lechenasini qildirgizib qo'ydim. Mana aka, video ham qilib olganman. Ha, lechena xolis ko'rsatib berdilar. Nimaga aka? Bu lechenadan qildirishdan maqsad ochiq gapirishki, olgan inson ham xursand bo'lsin, bahri dili ochilib bo'lsin. Hech qanday harakat qilmaysiz. Endi yana bir qator faktor bo'ladi. Olganingizdan keyin bir hafta sinov o'tgandan keyin bir bemalol sara qilaverasiz. Lekin bitta yigitni tortqani kuchi yetmaydi. Buni oyoqni qarang. Buni oyoqni baquvvatligini, buni qarang. Mana realni holat mana shu. Mana. Mana. Qo'yni ham ko'rib qo'yaylikmi buroqa o'sha kunda? Mana sirraz aka. Tabsigan. 4-chi qo'yib qolib oldim. Muskullarni ham bir qator ko'ring. 78-79 cm. Qo'y. Qo'y haqiqiy baquvvat. Suyagi yo'g'on qo'y ekan aka. Haqiqiy suyagi yo'g'on qo'y. Bunaqa hali ingichka novcha qo'ymas, pakana semiz qo'yamman. Bolaman degan bola bolaligidan ma'lum dedi-yu. Kim olsa ham akalar İnşallah baraka topadigan bo'ladi. Xudo xolasi, mana shu gapni hali aytadi, endi tani jonini biz bilmaymiz, lekin kimni olsa ham munini qarang, badanni, semizligini. Yemagan qo'chqorimdan xotirjam bo'lsa shu. Hammasini oyog'i baquvvat ekan. Turadi qolandi shu. Qo'ydi qarang. Haqiqiy baquvvat ekan. Qo'ylar hammasi yaxshi, xudo xolasi. Tani, rangi toza, akalar, rang o'ta toza. Rang vobshe toza, ishonaver. Bo'ylari shu 75 75, tamam. 75, plus minus ham to'g'rilar, bo'pti. Mana 75 plus. Mana mast so'raki, mana kichinroq, mana o'lchaymi. Lekin bu ham o'ta oyoqlarini ko'rsatdim. Kam ko't, yelkasi keng. Mana. Kichini. Yerbunni ko'rsatdim. Metrli. Tenglar oyoqlari ham novvas oyoq o'xshayapti, xudo xolasa. 75 plus ekan aka bu ham. Xullas, 75 ga beraveringlar, qo'yiladi. 75 ga olishaversin. Lekin ochiqchasiga yigitcha gapirganda, hali qo'pol olsa aytamanda, aka siz bilan biz bitta oilamiz, lekin og'on inson hech qachon urinmaydi bergan pulga. Dangalga. Pulini oqlaydigan darajada foydani qiladi, inshaalloh. Jonivorlar yeraganamda. 78 cm. Oyog'ini qarang, baquvvatlagan. Baquvvat qo'zi ekan. Bechar sog'lig'i hamma yog'i joyida qo'zilar, xudo xolasi. Uni tomonidan bexijolat. Haqiqiy baquvvat qo'zi ekan, aka. Bu hali tan olishim ma'qulladi-da. Bura paxta qo'shmay, lekin baquvvat qo'zi ekan. Xo'p aka, nima deymiz bularni narxi? Haligi oldi qochdi, ketdi, gap kerak emas. Bola degan qilib aytaman narxini. Xo'sh. Bitta gapiring, kitobda yo'q. Nimagaki endi bilmadimmi? Uzunligini ko'ring, uzunligi. Azlik kabi ham qo'zini o'sha. Mana. Uzunligini ko'ring qo'zini. Qulog'ini ham ko'ring, qulog'i ham aka. Bismillah, tik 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 tik. 79 78. Unaqasini ko'raylikchi.
80 pul 80. Shunaqa. Qo'zlar yaxshi qo'zi. Xudo xolasa oyoq qo'li uzun yaxshi qo'zilar. Badani ham og'riq turiq emas, yaxshi. Go'sht yo'nalishida yirtadi qo'zlar Xudo xolasa. Lekin qo'zi mustahkam qo'zi ekan. Stoykalari ham mustahkam ekan. Hali suvlan yurgan pachka bola bo'ladi-ku. Ana shunaqa turib tusta qo'zi. Taqdirni keng, buni bor-ku, soni ozda. Oldi qoshdiqlarga baqa qilmasdan buni vaqt o'tkazmaylikdan. Vaqt o'tkazmasdan. Qo'ydi shunday aytib qo'yaman bo'ladigan narxini. Tamam. Qo'liga tegadigan narxi, xo'sh, 24 tasi bir joyda bo'ladigan bo'lsa, 2 300 000 so'mdan beraman. 2.5 million 24 unaqa narsa yo'q. Berakasan deysiz. Hali tortish kerak yo'q aka. Lekin ham bor qo'zlar bor, mana shu qo'zlarni 2.5 dan tepaga oladi mana shu qo'zlarni. Ko'p bunaqa qo'zi. 2.5 dan tepaga mana qo'zlarni ko'ring. Faqat gaz degan mana qo'zlarni ko'rsating mana. O'sha mana qo'zini. Qo'zlarni suyagi hammasi zo'r. Shahti damini beradigan bu. Unoq bir kelib qopti deb kerak emas u mana. Ey, naborot aka mana. Sekin yonboshga o'tirsan, ha, shunda. Yo'q, to'g'rilash. Ha, 80 ga yaqinda qo'ylar. Qo'zlar yaxshi qo'zlar, xudo xolosa. Suyagi mayda emas-da. Suyagi. Mana shuni tortib ko'rsangiz, qo'zi zo'r. Shuning uchun bo'ladigan joyi bir joyga so'ratsa, ularni 2 300 000 so'mdan dastavka qilib beraman. Qayergacha dastavka? Samarqandgacha. Samarqand. Qolgan joyga kelishilgan holda. Bo'ladi, faqat kelishilgan holda. Lekin mazaqi boqadigan qo'y. Jonbo'lar. Yo, akalar, endi bo'larman narx aytyapti, kech tushib qolyapti-da. Dangal gap-gap bo'ladi. O'ylab o'tirmang. Chicha-picha telefon qilsa aka, endi hamma narsada xayri bor. Xayrini qilib o'tib berasiz. O'zlari savdo sunni savdo sunnat emas, savdoni qilishadi. Mo'g'ilan, ichidan tanlab olsa nima qilamiz? Masalan, 10 15 ta kelis menusini kelishamiz. Endi qarang-da, hamma kuchli qo'y ekan. Qo'ylar yaxshi qo'y. Ko'rinib turibsiz o'zi qo'yni kepasa iloji kelgan odam oladi qo'yni. Chunki 2.5 24 kerak emas-da, bo'ladigan narxi 23 dan bir joyga bo'lsa dastavka qilib beraman. O, akalar, arziydi xudo xolosa. Hali bitta gapni aytganda, bo'ladigan narx yengil olsin, yengil sotilsin. Ammo bir so'm so'ramaydigan holati bo'lmaydi hech qachon. Telefon qilasiz, o'tib beriladi. 2 300 000 qilib beraman. Kam emas, xayrini qilib beraman. Lekin uni sohiblar 26, 100 000 tushdim, 50 000 tushdim to'g'risiga bu bizi to'g'ri kelmaydi. Yashimizga ham to'g'ri kelmaydi, o'zimizga ham munosib. Ana shiga. Mana ey, to'xtab turing aka. Og'anmisiz? Og'anman. Og'on naq tayinmi? Foyda qilmasa sotmaysiz. Dengelga. Lekin akalar qo'zini og'on sotmayman qo'ydim. Ha, og'oningsan inshaalloh xursand bo'ladi. Unaqa ortiqcha yalay narx ham emas. Lekin endi birovga paxta qo'yish ham emas. Dengelga gapiraman, qo'zini bir qator kelib ko'rsangiz o'zingiz guvoh bo'lasiz. Boshqa gap so'zi kerak. Tepasiga kelib ko'ring, lekin qo'zi pachka qo'zi. Kim olsa ham haliga terisi yuqa, tez kasal oldan qo'zi emas aka. Terisi ham qalin, qo'zi ham nakachini qo'zi. Bu birinchi partiya, birinchi part qo'tlar. Bundan keyinga 16 ta qorasi bor, shuni ko'rsatamiz. Qoralar. Ikkinchi partiyalariga qoralarini olaman degan akalarimiz uchun kim qoralari? Mana akalar sizga haqiqiy bu zot yo'nalishi, ot yo'nalishi boshqa emas. Mana shu qo'y akalar. Inshaalloh boqqan odam maza qilib boqsin, bo'ldi. Baraka topsin, eng asosiysi. Nima dedingiz aka? To'g'ri. Ertaga yana kelin to'lsin, bilan. Hammasi bor-bor go'sht bo'ladi-da. Shu eti qalin qo'ylar shular. Eti yupqa, terisi yupqa qo'zi emas. Terisi qalin, yirik qo'zilar haliga. Boshqacha bo'lib turadi-da, unaqa sifatli bo'lib, o'ta sifatli, lekin odamni o'ziga jalb qiladigan qasi bo'ladi. Ana shunaqa yarqiragan nimadir bor ekan-da qo'yda aka. To'g'risiga tepasiga kelsangiz aka o'zingiz ham hali bunday qo'y ko'rib yurgan odam aka buni tushunadi. Shunday biladi. Bunday qo'yni parqlab yurgan, bunday qo'yni boqib, anchadan beri boqib yurgan inson buni aka haqiqiy hali aytadi, hamma narsani o'ziga yarasha bir hobbisi hali aytadi. Biz men hali nima so'radi aka? Sheva har xil u. Bu narsani jinnisi deydi-ya. Bu narsani bu jinnisi deydi-yu. Ana shunaqa holatda aka. Xolosa qo'zi yaxshi qo'zi. Qo'zi yaraqlab ko'zga tashlanadi qo'zida qarang. Qo'zini qarang. Turu kamdim ba? Hali ortiqcha kam ko't qo'yanmasda. Oldi keng. Oldi keng. Ha, ana. Oldi keng qo'y. Hali pachka qo'zi, to'r burchak qo'zi. Xo'p, aka nechta dedingiz? 16 tami? 16 dona. Yosh oilaga hamma narsasi bir xil. O'sha 7 oydan atrofi. Endi mana sariq bitta, qora bitta bo'ldi. To'g'rimi? Shu, ha. Bir xil bitta narxda kelgan, bir qora qo'y mana o'sha bitta qo'y. Prosta qora sariq ajratib qo'ydik xolos. Buni ham bo'ylari bularga ham shunaqa kelar aka, azbi o'sha. Endi aka bitta kelibdi. Men buni tushib berdigan bilan, hali narxi bitta kelgan bilan, boshqa ham bilan tortishdi yoki boshqa holat. Shunga oldindan aytib qo'ydim-da, hali oldindan hali narsa bo'lmasin deb aytib qo'ydim.
Xo'p, aka. Xullas 75 kelaveradi bu odam pasi ham. Ha, hali tortishgan. 75 ga olish o'rtin. Tortishib, bir-birimizni qiynash kerak yo'q. Hammasini aka 40 tasini bir joyga tortaman desa, o'tib beradigan xona bormi yo'qmi? Keyin qo'lni bering. Bitta yetib qo'ya olaman. Bo'ladimi dedi. Magazin, magazin emas, haliga masxara vazlik kerak emas-da. Tas-tas qilib qo'ya qolaylar buni. Hammasini 40 tani. Qo'lni tushungan odam o'zi biladi. Bu o'lchab, u to'g'risiga u metrlab sotiladigan narsa emas. Bu ota bobolarimizdan bozorga metr ko'tarib tushmagan, tarozi ko'tarib tushmagan-da, shu qonun. Mun qonunni qaramay jeni. Qo'ylar ishi ham zo'r. Hammasini 40 ta soni, 40 ta bo'ladi. Hammasini bir joyda olishadigan bo'lsa, bir joyda olishadigan bo'lsa. Bo'lardi aytdi gapi. 2,275,000 dan Samarqandga tashlab. Voy, 21. Na demang endi. Kelgan joyi bor da. Ha, mo'g'on. Kelajon aka 40. 2,24 demadik, sariqlarni ham, buni ham. Yo'q, o'zlar hammasi xolosa. Hisobi bitta chiqadi aka, mana uni qara. Uni 25 mingdan yana jo'latdi aka. Katta savdogar. 250 ming so'mdan hammasini bir joyga qo'ysa, qilib beraman. Buni avval 10 ming tomon ham o'tib bera olmayman. Telefon qaloqa chiqaring. Ammo 40 ta 40 ta qo'ydi, mana shu qo'ydi aka. Og'on inson hech qachon yana yutkizib qo'ymaydi. Nimaga? Qo'zi aka, mana qo'zini qara, turuvmi? Mana qo'zini qara. Suyak og'ir qo'zi aka. Suyak onun qara. Shaddodlab yotibdi-sa. Qo'zlar zo'r qo'zlar xolisa. Haqiqiy ishqi qo'zlardan o'yagan. Lekin o'zi akalar beda gap, Sherzojon akamiz hech qachon hali yomon qo'zi bo'lmagan. Shunday. Inshaalloh hali. Hali endi baribir insonda ish kela oladi-da. Shunaqa baribir hammani buni qo'ydi ichiga kirib chiqmagan. Yo'q, Xudoga behisob shukr, shu paytgacha mana obunachilarimiz ko'rayotgan bo'lsa ham kommentariyaga yozsin. Birorta odamdan qo'ying bunda qolib qoldi. Ana shu gapdi. Shu belgilar yilda bitta aka agar ko'rayotgan bo'lsa, siz kanalingizdan kelganlar 6 tami 7 ta qo'yib ketdilar shay aka o'zlari ko'plab ketganlar. Bitta qo'ylari o'lib qoldi. Uni nima bo'lgan bilan qon ishi bo'lgan. Bo'ktirib qo'yganlarini bilmayman, lekin men o'zlari telefon qildilar. Men roziman, joni qashqa beraman. Bitta shu ashkamiz bo'ldi shu belgilar yilda. Lekin mana shu bitta sizdan eshitmadim-da, to'g'risiga. Ha, bir joydan qo'yimiz qaytib, ya Xudoga behisob shukr, unaqa narsa bo'lgan yo'q. Endi aka, to'g'risi gap, qo'zini yomoni bo'lmaydi. Shunday. Qo'zini qo'ydi yomoni bo'lmaydi, lekin aka, quloqini, tomirini qara. Pachka qo'ydi, qara. Pachka. Qo'y, haqiqat aka, shikarni qo'y. To'rburchakda o'zingiz ham telefonda endi bitta ko'rganda bilib bo'lmaydi, telefonda endi katta kichik ko'rinib qoladi deysiz-ku. Hali ko'ti kam ko'r. Ana shu. Go'shtni yoraman turibdi. Hali dirkillab turibdi, quduqqa estetga qo'ymasdan aka, hammasi svejiy qo'y. Ishonavering. Boqqan insonni inshaalloh pulini hali birini 2 kilodan xolosa. Xudo xolosa. Yaxshi niyatimni oling. Yaxshilik kunda turibmiz aka. Hammangizga Sardorbek, unaqaligi biz yoshimiz to'g'ri kelmaydi. Mana kino qo'yib, edi 1 soat baqir chaqir qilib bir-birimizni anaqa narsani kerak yo'q. Buni klientlarimiz ham bilishadi o'zlari. Bizni ko'radigan, kuzatadigan, biladigan obunachilaringiz ham biladi. Xudo xolosa baraka topadigan qilib, inshaalloh. Bu joyga yetiradigan odatimiz yo'q. Lekin buni aka bitta narsasi ham bor. Bu videoyimiz mabodo chiqmasa ko'rmaysiz, lekin hozirgi momentda ham o'zi 40 tasiga tayyor hardar shunday turibdi-da. Hardari bor. Ha, hardari bor. Buni haqiqat aytib ketaman, videoni oroqcha kuzatganlar uchun. Haliga bir kishi bilan ha, maslahat kelyapti. Maslahatlashib anonsi bo'lyapti. Bu kecha kundan biri misol ishlab turuvdik bu qo'ydi. Yarti ochig'i. Bo'lmasa buni kecha kuni kelib turib 30 tasini Navoiylik akalarga so'rashdi. Amay, ko'rib qolsalar, tapaya bo'lib qolarlar edi. Shunga aytaman. Jonon so'rsam, ha. Lekin akalar sizga ilindim. Bu video chiqadi albatta, inshaalloh ishonaman. Nasib bo'lsa bu qo'yda akalar sizga ilindim, dengalga. Oling, bir haqiqiy baraka topadigan qo'y. Qo'zini qaliga shaldir-shuldir qo'zimas. Tirs-tirs like'ni bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Bu ikkinchi partiyalarida. E'tiboringiz uchun rahmat.